Salam, çıraylı yigit. Bar mısınız? Salam nazokat. Qalaysiz? Zerikmayapsiz mı? Zerikishga vaqt yo'q. Nima qilay? Dadang menga shuncha ish topshirib qo'ygan bo'lsa. Lekin shu ishlarni deb yaqinlan tug'ilgan kunini unutib qo'yish yaxshi emas. Qaysi yaqinimi tug'ilgan kuni ekan? Bilsak bo'ladimi? Bilmasangiz bilib qo'ying. Bugun siz boshlig'ingiz Mirxalil akani erkakda qizlarini tug'ilgan kuni. Rostdanmi? Tabriklayman. Qarang, bugunga hammani taklif qilganman. Aha. Kursdoshlarimiz ham keladi. Shunga hech kim bo'lsa kechki ziyofatga kelarsiz. Taklif uchun rahmat. Lekin bora olmasam kerak. Nimaga? Hamma yaqinlar ozib-yozib bir yig'ilmoqchi edik. Dildan suhbat qurardik. Nima deysiz? To'g'ri. Yaxshi bo'lardi. Lekin uzr, men borolmayman. Nimaga? Uyda kechqurun oilaviy yig'ilishimiz bor. Iye, unda juda ham yaxshi. Uydagilaringizni ham olib keling. Qanday bo'larkin? Voy, zo'r bo'ladi. Olib kelasizmi? Yaxshi. Ko'raman. Balki Yusufni olib kelarman. Yusuf kim? Yusuf, ukam. Yaxshi. Unda birga kelinglar. Kutaman, xo'pmi? Xo'p, harakat qilamiz. Kimasiz, xafa bo'laman. Xo'p. Xayr. Nima bo'ldi o'zi? Tinchlikmi? Hoy Yusuf. Ha? Yo, hammasi joyida. Bilasan-ku, sal shunaqa roman. Aytmayman degan. Qo'y sen-chi, elor. Bo'ladigan gapdan gapir. O'zingda nima gaplar? Menda nima yangiligan bo'lardi? Eski hammom, eski tos. Uydan bozorga, bozordan uyga. Har kuni shu ish. Menga qara. Ha? Ona yaxshib qoldilarmi? Yo'q. O'sha ba'zida onamning ahvolidan juda xavotirga tushaman. Turib-turib qo'llarim kelib ketadi, Yusuf. Qo'limdan hech narsa kelmagani alam qiladi odamga. Qo'qonga o'qishga topshirgani borganimda bir yo'la shifokorlarga ko'rsatsammikan deb turibman. Yaxshi bo'lib ketarlar. Menga qara. O'qishga topshirmoqchimisan? Shunaqa? Qo'qonga? Qo'qonga. Sen hadib ko'nglingni cho'ktiraverma. Nima bu turish? Keyin kelamiz birga o'qishga topshiraylik. O'ylab ko'rish kerak. Voy, anu Guli-mi? Guli! Qo'y, nima qilasan chaqirib? Guli! Elyor. Voy, Guli, ku. Yigitlar! Guli! Qalaysan, Elyor? Yaxshi, o'zing qalaysan? Zo'r, rahmat. Yusuf, yaxshimisan? Rahmat. Kecha qaytdi. Ahvoling qalay, tuzukmisan? Yaxshi, bo'ladi. Hammasi joyida. Ortda qolgani rost bo'lsin. O'tdi ketdi. Uzr, hozir. Alo. Ha? Namuncha vaqtma qilasan? Bo'ldi, yetib boraman hozir. O'zing amallab turgin, xo'p. Gapirasanda g'ulon boraman dedim-ku. Amallab tur. Hop, boraman. Uzr do'stim, men ketishim kerak bo'lib qoldi. Sizlar bemalol gaplashaveringlar. Nima bo'ldi? Tanish mijozim kelib qopti. Bormasam bo'lmaydi. Ha? Keyin gaplashamiz. Hop, bo'pti. Menga qara. Bir bo'shaganingda o'zimiz joyda gaplashamiz. Hop. Hop, mayli. Bo'pti, kech qolib ketma. Ketdik. Ketdik. Yusuf. Ha? Ancha o'zgaribsan. Qaysi ma'noda? To'g'ri ma'noda. Biroz jiddiy tortganga o'xshaysan.
sen esa hech o'zgarmagansan. Ya'ni? Hali ham o'sha maymunsan. Nima? Nima? Meni bunday chaqirma degandim-ku. Yusuf, uzr, qattiq deydimi? Hoy. O maymun, bo'ldi, hazillashdim. Nima? Sen bilasanmi? Hali ham o'zgarmabsan. O'sha yosh bolasan. Qachon katta bo'lasan bilmadim. Hech qachon. Kelin oka kelin, taksi kerakmi? O'zim olib qo'yaman, nima qilasiz qiz bolani ovora qilib? Nima qilasizlar? Ketdik. Qani ketdingmi? Chiqinglar. Tush, bu mashinada ketmaymiz. Welcome, sekirro. Tushunmadim. Bo'l, o'zing. To'xta, e'tibor berma. Katta xolayning mashinasini bu senga. Xezalay. Nima deding? Eshitmadingmi? Yala qaytar. Xezalay dedim. Kim xezalay? Tushunmadim. Bo'ldi, bas. Gap. Ol qo'lingni. Yala qaytar gapingni. Yo'l chetroq qila qolasan. Asharingni yorib qo'yaman. Jetli. Qalaysan? Qalaysan? Yaxshi, nima gap? Tinchlik? Ha nima? Qovog'ingdan qor yog'yapti. Siqilma. Ey. Tarattaray. Tarang. Yaramas. Yur, bolaqa, bolaqa. Yur, yur. Ko'ylagim yarashyap. Nima bosasan? Ko'zingga qarasang bo'lmaydi. Ko'zing yo'q, nima bola? Uzr, uzr. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Kelinglar. Yarashganmi? Opajon, Dilnoza, qalaysan? Xoma keldimi? Yaxshimisiz? Ha, keldi. Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. Kelinglar. Qalaysan? Qalaysan? Salom. Tabriklayman. Rahmat. Bu sizga. Rahmat kattakon. Yaxshi, rahmat. Salom. Salom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tabriklayman. Rahmat. Bu Guli. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Tabriklayman. Rahmat. Me'yorman.
Bu Elyon. Bu esa ukam Yusuf. Ukiz? Ha. Sizlar bir-biringizga umuman o'xshamas ekansizlar. O'zi hamma shunaqa deydi. Mayli. Kimisizlar deb o'ylagandim. Juda ham xursandman. Qani o'tinglar. Yuringlar, marhamat. Ket yuringlar. Rahmat. Mana bu sovg'alarni olib kirib qo'yinglar. Rahmat, yaxshi. Qo'rqib qochib ketdi. Xo'sh, tugan mehmonlaringiz hammasi kelishdimi? Assalomu alaykum. Ha, kelishdi. To'g'risini aytsam, tug'ilgan kunimga bunaqa ko'p odam hech kelmagandi. Bugun mazza qilamiz. Nazokat. Voy. Yaxshimisiz? Rahmat. Rahmat. Yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, Xudoga shukr. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, rahmat. Tabriklayman, Nazokat. Voy, buncha chiroyli uncha. Ana endi sizlar barchalarni raqs maydonchamizga taklif etamiz. Sho'x-sho'x qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Marhamat. Birga bo'lgan. Avdrila. Rahmat. Tabriklayman. Tabriklayman. Yusuf, Yusuf shoshma. Yusuf, Yusuf to'xta. Nima deysan? Bu nima qilganing? Qayerga ketyapsan? Rahmat, zo'r o'tirding. Sen uyalib qolma. Ey, menga qara, Yusuf. To'xta. Yo'q, senga gapiryapman, Yusuf, shoshma. Yusuf, ey, to'xta. Ey, sendan uyalganim yo'q, uka. Ey, Elyon, bunga o'zing tushuntir. Endi Yusuf, bo'ldi. Ate qilmagandir, o'zingni bosib ol. Xolasang, sen ham qol. Bu nima deganing? Yur, birga o'tiramiz. Men bu yerda oshiqchaman, keta qolay. Ey. Ichniki? Gulimi? Jugor. Gulachi. Guli, guli, nima bo'ldi? Ichniki? Guli, senga nima bo'ldi? Elyon, Gulini yudab ket. Yusuf, shoshma. Bo'ldi, Guli. Hamma yoni buzdilar. Ha? Yur, Guli. Bo'ldi, yig'lama, Guli. Mayli bolam, o'zingga ehtiyot bo'l. Boshliqlaringni aytganini qil. Yana bizani uyaltirib yurmagin, xo'pmi? Meni bilasiz-ku, oyi. Bilaman. Baribir ehtiyot bo'lgin deyman-da. Xo'pti, men ketdim, oyi. Yaxshi bo'lib ket. Dadasi. Yunusni ishga kuzatdim. Ko'rdim. Hozir Yusufni ham uyg'otaman. Shart emas. Xonasida yo'q baribir. Nega yo'q? Ishda. Ishlayapti. Ishga? Ha. Sen nima deyloding? Bor choydan olib chiq. Bora qol. Xo'p. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Xudoga shukr. Thank you.
Hay! O'z bo'lsang. O'z bo'lsang. Keling. Yuring. Bu yoqqa. Marhamat. O'tiring. Yo'qol hammang. Kes. Sizi tushunaman. Lekin farzandini yo'qotgan faqat bir siz emas, do'stim. Men ham bolamdan ayrildim. Jismim bilan yashagan bilan ruhi o'lib bo'ldi bola bechora. Faqat bir narsani tushunishingizni xohlardim. Farzandlarimizni boshiga o'zimiz yetdik. Buning uchun birovdan xun talab qilish to'g'ri emas. Agar kuchingiz yetsa, bizni kechiring. Zanda dunyoga keldi ona quvonchi ota ishonchi o'zbek o'g'loni el yurt posboni sen ardoqla bu vatanni senga ona yer o'z mehrin berdi umid bilan seni o'stirdi